Men mana shu корейский kosmetika nimasiga, do'koniga kelganman o'zinglarga tushirishib. Betim judayam yomon ahvolda edi. Kuyib qolgan edi betim, qizarishlarim, nimalarim judayam ko'p edi, 90%dan baland chiqqan. Men shu корейский kosmetikani ishlatdim va nimasini, effektini sezdim 100%. Haqiqatda betimga tushdi. Menga пробник lar qilishib shu yerda, shu zahoti bilganman, пробник qo'yib bergandek bilganman foydasini. Shu yerdan o'zim xarid qilib, mana bir yilga yaqin ishlatib kelyapman. Judayam yaxshi, betimga ham yaxshi tushyapti menga. Selbasini полный olganman, judayam zo'r, effekti zo'r, tavsiya qilaman. Hamma shu yerga kelsin, даже men ishxonamdagilarga ham aytyapman, shu yerga kelinglar. Kelishdi ham menimcha, apparati bor, даже apparatlarga tushib o'zlari tavsiya qiladi, пробник lar berishadi shu deb tavsiya qilyapman. Menga bo'lsa, voy, juda yomon edi betim. Bildim, o'zim sezdim. Endi man qizim olib keldim, 18ga kirgan qizim. Baribir возрастной, baribir bularda bo'ladi o'zgarish. Rahmat, opa, sizga. Arziydi, sizlarga rahmat.